Poytaxtımızda Sağlıqını Saqlaş Vazirligi ve Respublika Perinatal Markazı təşəbbüsü bilan Perinatal tibbiyotdagi dolzarb masalalar mavzusida ikinci xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Xalqaro anjuman mamlakatimizda onalik va bolalikni muhofaza qilish, xususan perinatologiya, ginekologiya, ultratovush diagnostikasi, neonatal jarrohlik sohalaridagi masalalarga innovatsion yechimlar topishga qaratildi. Ilmiy konferensiya yurtimizning barcha hududlaridan kelgan 500 nafardan ortiq malakali mutaxassis hamda Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Italiya, Ukraina, Rossiya, Xitoy, Ozarbayjon, Qozog'iston kabi davlatlardan tashrif buyurgan 60 nafardan ortiq yetakchi olimlarni bir nuqtada birlashtirdi. O'zbekiston tibbiyoti, xususan perinatal tibbiyot, neonatologiya sohasi jadal, ko'zga ko'rinarli darajada rivojlanyapti. Yangi texnologiyalar, yuqori malakali shifokorlar, tizimdagi markazlar faoliyatini yuqori baholayman. O'zbek tibbiyotining eng katta yutuqlaridan biri Siam egizaklari bilan olib borilgan jarrohlik amaliyotidir. Yuqori texnologiya, kuchli malaka va mahorat talab qiladi bu amaliyot. Konferensiyada xalqaro mutaxassislar neonatologiya, akusher ginekologiya, perinatal tibbiyot borasida o'zaro bilim va tajriba almashdik. Men 7 yil avval O'zbekistonga kelgan edim. O'zgarishlar va farqlar juda katta. Konferensiyada e'tibor qaratilgan asosiy masalalar hududlarda perinatal yordamni takomillashtirish, shoshilinch holatlarda akusherlik yordamini ko'rsatish, erta tug'ruqlar, onalar o'limining oldini olish, fetal tibbiyot masalalari, ayollar va bolalarga tibbiy yordam ko'rsatish sifatini oshirish kabi masalalar yechimi muhokama qilindi. Konferensiyadan oldin mana 12-dan 16-chi maygacha biz Germaniyadagi Dresden klinikasini shifokori doktor Christian Kruppe bilan birgalikda 5 kun davomida mahorat operatsiyalarini amalga oshirdik. Ya'ni bepul tarzda o'sha juda ham yuqori texnologik operatsiyalarni birgalikda amalga oshirdik. Konferensiyada o'sha neonatal xirurgiya seksiyasida biz birgalikda o'sha xorijiy hamkorlar bilan birgalikda o'zlarimiz yutuqlarimiz, ulardagi bo'layotgan yutuqlarni birgalikda muhokama qilamiz, kerakli yangiliklarni olamiz. I'm happy to be here and konferensiyada ishtirok etayotganimdan, umuman O'zbekistonda bo'lib turganimdan juda ham xursandman. Laparoskopik operatsiyalarni o'zbekistonlik jarrohlar bilan birgalikda amalga oshirdik. Onalar va chaqaloqlar salomatligini saqlab qolish, bemorlarni, ularni to'liq sog'lom va baxtli ko'rish dunyodagi barcha shifokorlarning oliy maqsadi hamda vazifasi deb o'ylayman. Ma'lumot o'rnida yurtimizda 62 ta perinatal, 14 ta skrining va reproduktiv salomatlik markazi faoliyat yuritadi. Tadbirning ilmiy amaliy ahamiyati tizimdagi transformatsiya jarayonlarini yanada kengaytirish, sohaga yangi tibbiy texnologiyalarni tatbiq qilinishiga erishishdan iboratdir.